Qabul, sizni tushundim. Nima haydash bu? O'zi rest tormoz beribsan. Rossiyada haydash kerakmi? Normal haydab kelaymi? Ne normal, normal haydash, shunaqa haydashmi siqib kelib? Baqirmay gapir, olib beraman shuni yangisini. Nimani olib berasan? Yangi fara olib beraman senga. Mashinani yangisini olib berasan. Hurmatli haydovchi, tez yordam mashinasida og'ir ahvolli bemor kelyapti. Mashinani chetga oling, to'sib qo'ygansiz yo'lni. Aka, mana uni kim qilib beradi? Agar bitta temir insonni hayotidan ustun bo'lsa, men qilib beraman, oling. Siz qilib berasizmi? Ha. 002 avtomashinasi, harakat chetga oling. Tez yordamda og'ir bemorimiz bor. Nima bo'ldi? Komandir, men aybdorman. Aybimni tan olaman. Qilib beraman shu mashinasini. Tushunarli, aybdor aybini tan oladi. Ikki tomonda ham jabrlanganlar yo'qmi? Yo'q aka. Avariyada ikkitadan ortiq mashina ishtirok etmaganmi? Yo'q. Unaqa bo'lsa Yevroprotokol bo'ladi. Lekin hurmatli haydovchilar, bitta narsani ta'kidlayman. Har qanday holatda ham tez yordam mashinasiga yo'l berishimiz kerak. Hozirgi tez yordam mashinasida og'ir ahvoldagi bemor ketayotgandi. U kimnidir singlisi, onasi, akasi, ukasi bo'lishi mumkin. Shunday ekan, harakat davomida bir-biringlarni hurmat qilib, yo'l qoidalariga amal qilgan holatda harakatlanishinglarni so'ragan bo'lardim. Komandir, boya siz to'g'ri gapirdingiz. Hech qachon temir odamni jonidan ustun bo'lmaydi. Men boya sal qizishib ketdim. Do'stim, siz ham kechiring. Mashinamni men o'zim qilib olaman.